Qizijonlar, mana bunisi ham judayam chiroyli. Bu undan ham uzunroq lekin. Mana qaranglar, bu ham judayam yuqqa вообще нежный shunaqa. Bunichi, mana buni hamchi anaqa ro'molsiz qizlarimiz ham bir xil kiyishadi, такой uzun, такой kalta ko'ylakdek. Shunaqa qilib kiysa ham rosa zo'r turadi. O'zini anaqa ремень lari bor, o'shani ko'rsataman. Belni bo'lib такой модный qilib kiyib yursa ham bo'ladi. Mana bu ham такой rosa chiroyli turadi. Mana kiyilgan variant, qizlar. Hozir man katta размер i qolgan ekan, o'shani kiydim. Uzunligini ko'rsatmoqchiman. Shunaqa uzungina. Вообще yuqa, lekin bu ham mana umuman ichim ko'rsatayotgani yo'q. Belbog'ini olib tashlasanglar ham bo'ladi. И belbog' bilan kiysanglar вообще zo'r turadi, qizlar. Yupqa, самое главное, вообще yuqa.